Qatqorgon tumanidagi yangi hayot massivida China Energy International Group Samarkand sement masalati cheklangan jamiyati investitsiya loyihasi asosida Markaziy Osiyodagi eng yirik yiliga 3 million tonna sement ishlab chiqarish quvvatiga ega zavod ishga tushirildi. Shu munosabat bilan korxonaning tantanali ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Mehmonlarning zavod bilan tanishuvi ma'muriy bino bo'ylab ekskursiyadan boshlandi. Bu jarayonda eng yangi texnologiyalar bilan jihozlangan laboratoriya ko'zdan kechirildi. Marosim ishtirokchilari shuningdek zavodning yuragi hisoblanmış boshqaruv markazini ko'rish imkoniyatiga ega bo'ldilar. Bu yerdan turib butun jarayon ushbu kompyuterlar yordamida amalga oshiriladi. Tadbirda so'zga chiqqanlar ta'kidlagandek, bu yer bir vaqtlar bo'sh dehqonchilik va chorvachilik uchun yaroqsiz joylar bo'lgan. Bugungi kunda 39 gektar maydonda keng ko'lamli loyiha amalga oshirilib, foydalanishga topshirilishi bilan 700 ta yangi ish o'rni yaratildi. Qurilish jarayoniga 2000 ga yaqin xitoylik va o'zbekistonlik mutaxassislar jalb qilingan. Marosimda Samarqand viloyati hokimi Erkinjon Turdimov ishtirok etib so'zga chiqdi. Mamlakatimizda qurilish sohasi iqtisodiyotini rivojlantirishda muhim ahamiyat kasb etilmoqda. Barchaga ma'lumki, har qanday korxona yoki tashkilot faoliyat turidan qat'i nazar, avvalo o'zi uchun zarur bino qurishi yoki rekonstruksiya qilishi lozim. Qurilishni esa sement mahsulotlarisiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Bu esa albatta sifatli va raqobatbardosh sement mahsulotlariga talabning yuqori ekanligini namoyon etadi. Hozirgi kunda O'zbekistonning deyarli har bir yirik hududlarida ilg'or texnologiyalardan foydalangan holda faol qurilishlar olib borilmoqda. Albatta, bugun ishga tushirilayotgan sement zavodi yangi O'zbekiston tarixida yorqin yangi sahifa yozadi. Ishonamanki, mazkur korxona nafaqat Qattaqo'rg'on tumanining iqtisodiy rivojlanishiga, balki butun Samarqand viloyatining farovonligiga munosib hissa qo'shadi. Korxonaning ishlab chiqarish quvvati yiliga 3 million tonna mahsulot ishlab chiqarishni tashkil etadi. Bu yerda xalqaro standartlarga javob beradigan sement, Krenker va M400, M500 Portland sementlari ishlab chiqariladi. Tashlandi, bu joy edi bu. Mana muhtaram prezidentimiz tashabbuslari bilan mana tadbirkorlik rivojlanishini olib kirish natijasida mana bu Qattaqo'rg'on sement zavodi qurildi. Mana qancha tumanimiz, shahrimiz, Qattaqo'rg'on xalqi ishli bo'ladi. 1.5 minggacha ichi olamiz deya yashayapti. Bu juda bir yaxshi ish bo'ldi. Xalqimizni ish bilan ta'minlash, kambag'allikni qisqartirishga katta hissa qo'shiladi. Zavodda yuqori ekologik standartlar va ekologik talablarga javob beradigan ilg'or texnologiyalar va yechimlardan foydalanish muhim ahamiyatga ega. Shundan kelib chiqib, ishlab chiqarish sexlariga tejamkor va samarador uskunalar o'rnatilgan bo'lib, ishlab chiqarish jarayonini ekolizatsiyalash uchun 30 million AQSh dollari miqdorida mablag' sarflangan. Investitsiya loyihasining umumiy qiymati 351 million AQSh dollarini tashkil etadi. China Energy bu Xitoyning eng yirik korporatsiyalaridan biri hisoblanib, 147 davlatda faoliyat ko'rsatamiz. Bir makon, bir yo'l dasturida O'zbekiston ahamiyatli davlatlardan biri hisoblanadi. Bugungi kunda O'zbekistondagi umumiy loyihalarimiz uchun 6 milliard AQSh dollari miqdorida mablag' sarflaganmiz. Qattaqo'rg'ondagi zavodimiz Markaziy Osiyodagi yirik sement zavodi hisoblanadi. Klinker ishlab chiqarish quvvati sutkasiga 7500 tonnani tashkil etadi. Mahsulotimiz ekologik toza hisoblanadi. Shuningdek, ishlab chiqarish sexlariga tejamkor va samarador uskunalar o'rnatilgan. Bu esa korxona iqtisodiyotiga ham, mahsulot sifatiga ham o'zining ijobiy ta'sirini ko'rsatadi. Hozir olovlanish boshlanishini e'lon qilaman. E'tiborlisi qo'shma korxonada mamlakatimizdagi eng yirik pech ishlab chiqarish liniyasi o'rnatilgan bo'lib, ishlab chiqarish to'liq avtomatlashtirilgan. Mahsulot tayyorlashga tajribali xorij va mahalliy mutaxassislar jalb etilgan. Men Samarqand viloyati Bulung'ur tumanidan kelib ishlayapman bu yerga.
Bu yerde sıfat bölümünde statist vazifesini bacaraman ve yardımcı tercüman sıfatı da işleyman. Bu yerde yotoxonalar bilen ta'minlangan avukatlar, üç mahal avukatlar hamması yaxşı. Üç aydan beri işleyapman şerde. Birinci rezüm jo'natdim. Suhbat asosida kelib qabul qilindim. Sharoitlari yaxshi, o'zlari yotoqxona bilan ta'minlagan, uzoqdan kelganlarga hammasiga yotoqxonalarda hamma sharoitlar bor, issiq suv, sovuq suv. Bitta xonada 2 kishi, 3 kishida yashaymiz. 3 mahal ovqat beriladi, hammasi yaxshi sharoitlari. Oyliklari endi darajasiga qarab, stajiga qarab bo'ladi. Meni oyligim hozircha 5 milliondan ziyod. Yana 3 oydan keyin agar sinov muddatidan o'tsam, keyin yana ko'tarishadi. Yana bir muhim jihat shundaki, ishlab chiqarish jarayoni to'liq ko'mir yoqilg'isi bilan amalga oshirilib, energiya tejash samaradorligiga alohida e'tibor qaratilmoqda. Jumladan, kam yoqilg'i sarflab, ko'proq mahsulot ishlab chiqarish uchun energiya tejaydigan uskunalar o'rnatilgan. Bu esa 30% gacha energiya tejash imkonini beradi. Korxona rahbarining ta'kidlashicha, mazkur zavodning ochilishi evaziga davlat g'aznasiga yiliga 20 million AQSh dollaridan ortiq soliqlar kelib tushishi kutilmoqda. Bu yerda ishlab chiqarilgan mahsulotlar Yevropa va Markaziy Osiyo davlatlariga eksport qilinadi.